aldı bilen Boş efendimning hanımı Laura Boş bilen görüştüm. Laura Boş hanımga bütün Uygur'un ahvalini, özemning ballarının ahvalini, Uygur kızlarının işkirge ketip atkan ahvalini, Uygur halkını etnik milli kırgınçılık kılıp atkanlığını, Cumhur hükümetinin hiç dünyanın kişilik hukuk işinin tatmava atkanlığını, Olimpik'nin aldıdığımı hıcıl bomba atkanlığını, menin halkımның hazırkı ahvalının, faciasının, Cumhur içindeki kişilik hukuk duç kelip atkanlarının içinde en eğir ikenligini, menin halkımның dünyaya avazını anlatamay karangılık içinde turup atkanlığını, men bugün bu halkımның avazını müşahede anlatıp fırstıga erişkenligimni Laura Boş hanımga ettim. Şunun bilen birge Laura Boş hanım, men halkım toğırlık sözüge vaqtımda, sizin halkınız toğırlık buşunda azap tatvatkan bir anının balısı turmuduğu dedi. Laura Boş hanım benim işimden toluk haberdarken. Ben rahmet şundak menin ballarım turmuda. Menin ballarımның ve menin ailemnin beşiği kelgen bu külpet, menin 20 milyon halkımның beşiği kelgen külpet orta dedim. Degendekim Laura Boş hanım Washingtonga qaytib kelib, men bilan to'liq qaytidim bir suhbat qilishganligi haqida menga aytdi. Prezident Boş bilan bo'lgan uchrashishingiz uchun. Prezident Boş efendim qanday shaklda bo'ldi? Kishilik huquq jangchilari bilan ko'rishib bo'lgandan keyin mening qishimga keldi. Men bilan ko'rishdi. Men Uyg'urlarning, ya'ni kishilik huquq masalasi, Uyg'urlarning erkinligi va orzusi, Uyghur xalqining haqiqiy orzusini o'tiraga qo'ydim. Bizga Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayon degan bergandan keyin uni hech qanday ijro qilmay, aksinchasiga bizning xalqimizni etnik qirg'inchilikka duch kelayotganligini, milliy kimligimizni yo'qotayotganligimizni, qizlarimizni akitayotganligini, buningga fikr qilganlar sonsiz sanoqsiz turmaga tashlanayotganligini, siyosiy mahbuslarning va o'lim jazosiga hukm qilinayotganligini o'tiraga aytib tez qo'ydim. Qo'ygandan Prezident Boş efendim men bilan quchoqlashib ko'rishib, biz bütün dünyanın kişilik huquqiga ko'ngil bo'lamiz. Hech qanday qorong'i bulun pushqoqlarda izilgan, mushundaq besilgan ovozni anglatamagan millatning qilishini xohlamaymiz. Biz birlikda buning uchun kurash qilamiz dedik. Qanday talablarda bo'ldingiz masalan? Prezident Boş qanday talablaringiz bor deb so'radimi? Prezident Boş menga u gapni qilmay o'zilam mening qo'ydigan talablarimga javob berib bo'lganligi uchun men bu kishining berib atgan javoblari oldida qayta talablarni qo'yishdan xijil bo'lib qoldim. Endi bir masala xonim, siz Prezident Boş Washingtonda o'ltirdi, sizmi Virginiyada o'ltirsiz. Ikkalanglar bu asosan bir rayondan kelyapsizlar. Nima uchun bu ketimki uchrashish Pragada o'rinlashtirildi? Men buning sirini uqmayman. Pragaga bütün dünya boyunca mush kishilik huquq o'zining xalqi, o'zining millati va mushu dard ahvoliga ko'ngil bilgan, shuningga mayli kelib chiqqan barliq liderlar va shundaq prezidentlar, o'zingiz bilsiz Havul efendim, ana shuningda chempion bo'lib, shuningda rekord yaratib, shuningda ulgu bo'lgan bir prezident, mana shu prezidentning davlatida bizning hammamizning shuningdan ilhom olib, mushu kishi o'z vatanining taqdirini qanday hal qilgan bo'lsa, bizning mushundaq bir ulguning oldida o'zimizning mushu maydonda uchrashishimiz va shuning bilan 10 moddalik kishilik huquq to'g'riliq Praga kelishimnomasi mushada muzokara qilishni qaror qilgan va shuning bilan birga menimi mashada qabul qilishni o'rnashtirgan bo'lishi mumkin. Qolgan strategik, siyosiy orqa ko'rinishlarni men bu yerda sizlab o'tirishni xohlamayman. Xonim, endi muhim bir uchrashish bo'pti. Xitoy hukumatining inkosi, ya'ni Xitoy tarafdan har qanday bir besim yoki norozilik uchirgan bir bishoratlar bo'ldimi? Bu jarayon o'rinda bütün dunyodagi ish oxiga chekinmay maydasiga kirib chiqayotgan erkinlik jangchilarining oldida yeni Xitoy hukumati titirmay turolmaydi bugungi kunda. Hargizmi bunga eg'iz ocholmaydi, balkim ochgan bo'lishi mumkin. Ochgan bilanmi bunday gapni yemirib tashlaydi bugungi kunda. Siz mushu uchirish jarayonida o'zingizning necha yildan beri va necha vaqtdan beri Amerika hukumatiga, Amerika prezidentlariga yetkazish tegishli deb qaragan bütün planlaringizni mush qisqa vaqt ichida yetkazib bera oladingizmi? Nima demoqchi bo'lganligingizni tushuntirib bera oladingizmi? Nihoyatda qisqa qilib, nihoyatda yaxshi tushuntirib berdim. Hammani uqqanlik uchun Prezident Boş Uyg'urning do'ppisini men beshiga kaydiribdim, kichik gap qolganda, men bu xalqning tatgan azob uqubatini sizning og'zingizdan angladim. Men bu xalq ne unutib qolmasligim uchun, men bu xalqqa yordam qilishim uchun bu do'ppini yuragimga qo'yib turib, Uyg'ur xalqining ovozi sifatida yuragimning ustiga qo'yib turib rasmga tushaman dedi. Bu safaringizdan mamnun bo'ldingizmi?
Nəhayət məmnun oldum. Prezident Bush Uyğurның dopisini yürügünün üstüge qoyub durub dəsimge düşdü. Mən Uyğur xalqıga Uyğur xalqını mənim şundaq unutmayman. Uyğur xalqının dopisini mən şundaq yürügümge qoyub durub, dəl özümnің yürügünün üstüge qoyay dep yürügüge qoyub durub, rəsmge muş sözünü ağzından çıxırıb durub dəsimge düşdü. Mən bilə. Köp rəhmət xanım sizge. Mən bugün bütün Uyğur xalqını Doktor efendim, ben bütün 20 milyon izleyatkan Uyghur halkını, işkirde setilayatkan kızlarımını, turmuda azatlıkka intizar boğan kırındaşlarımını, erkilikki intizar boğan kırındaşlarımını, bütün hemmiyede Uygurların davasını kılıvatkan kırındaşlarımını, menir kollagan, bizden teşkilatlarının iqtisadi cihetin, maddi ve fikir cihetin kollagan barlık kırındaşlarımını tebrikleyim. Köp rahmet sizge, Rabia Hanım. Rahmet. Bu efendim, ben sizimi tebrikleyim. Rahmet. Salamet olun. Hürmetli zor kögüçler. Yukarıda Amerika Prezidenti Bush efendinin Rabia Hanım'ını alayda qabul qilib ko'rishganligiga oid maxsus xabarni diqqatingizga sundik. Shuning bilan bu qatimki programmamiz oxirlashdi. Keyin qatimliq anglashimizni ko'rishaylik. Xayr xo'sh.